19-dekabr kuni Osiyo velosport Konfederatsiyasi prezidenti Osama Axmad Abdulla al-Shafar Toshkentga tashrif buyurdi. Toshkent xalqaro aeroportida O'zbekiston velosport federatsiyasi rahbarlari mehmonimizni kutib olishdi. 22-dekabr sanasiga qadar yurtimizda mehmon bo'ladigan Abdulla al-Shafarning tashrifidan ko'zlangan asosiy maqsad Osiyo velosport Konfederatsiyasi tomonidan velosportni rivojlantirish dasturi asosida turli loyihalar bo'yicha amalga oshiriladigan ishlarni muhokama qilish. 2018-yilda Toshkent shahrida velotrek bo'yicha Osiyo Kubogi va 2019-yilda bo'lib o'tadigan veloshosse bo'yicha Osiyo chempionatini o'tkazish masalasini muhokama qilishdan iborat. Toshkent shahriga ikkinchi marotaba tashrif buyurmoqdaman va bir narsani aytishim mumkinki, yurtingizda sportga bo'lgan e'tibor juda kuchli. Velosport sohasida va sportning qolgan yo'nalishlarida ham Birlashgan Arab Amirliklari sizlarni qo'llab-quvvatlashga tayyor. Mamlakatingizda ushbu sport turini rivojlantirish uchun sharoitlar yetarli deb hisoblayman. Yurtingizda velosport infratuzilmasini rivojlantirishda o'z hissamizni qo'sha olsak xursand bo'lamiz. Eslatib o'tamiz, Osama Axmad Abdulla al-Shafar 2017-yilning 3-martida Bahraynda bo'lib o'tgan navbatdagi kongressda Osiyo velosport Konfederatsiyasi prezidenti etib saylangan edi.